ayollar ham. Kızımını Türkiye'ye jo'natsam bo'ladimi? Yaramni yangilasak mashta hozir. Bir tepkanday bo'ldingiz, yuzimga tupurib yuborganday bo'ldingiz. Shuni hozir erkak odam yozganmikan yoki ayol kishi yozganmikan? Agar erkak odam yozgan bo'lsa, uni ochib qarab qo'ysinlar. Erkak odam qizini Turkiyaga, Dubayga ishlagani jo'natmaydi. Erkak hamiyati bor odam xotinini ko'chaga chiqarmaydi, umuman ayolini ko'chaga chiqarmaydi. Men alam qilgandan aytaman. Yangi yo'l xalqining ichida rosa ko'payib ketdi. Xotini, qizi, kelini Turkiyaga ketganlar. O'zini eri, qaynatasi, akasi bilet olib jo'natib yuboribdi. Erkak bo'lmay o'ldigiz keladi. Erkak xotinini ko'chaga chiqaradim ishlagani, bor pul topib keldim. Xotinim pul jo'natyapti, mana uylarni quryapman, uyoqqam. O'zingga qabr qovla erkak. Xotining topgan pulga uy qurmasdan. Erkak emas, eshak devorgiz keladi. Odamni agar qalbida zarracha bor-ku hamiyat bo'lsa, ayolini Turkiyaga jo'natmaydi. Halol emas o'sha narsa. Erkak kishiga xotini bilan birga mehnat qilmasdan xotinini o'zini topgan pulini yeyishlik shar'an halol emas. Xotinni Turkiyaga jo'natish umuman qiyin. Agar kim jo'natmoqchi bo'lsa, biletini yirtib tashlasin yoki qaytarib topshirib olsin. Musulmon ham shunaqa bo'ladimi? Yangi yo'lni yarimidan ko'p Turkiyada yuribdi. Ey, uyalmaysizlarmi, ey? Aytinglar qo'shinglar bo'lsa ham, ey, qanaqa erkaksan? Turkiyaga jo'natib yuboribdi. Yana gap nima? Turkiyaga borganlarni bilyapmiz, eri bo'lib turib, erga tiyib olgan, anu qilib olgan. Ey, ahmoq, qarindoshing yuribdi, qaytar unda, bor olib kel unda. Turkiyaga borganiga ishonch yo'q deb gap qilamiz hammamiz. Turkiyaga borganda bir narsani o'rganib kelyapti, yangi yo'l buzilib ketyapti. Ey, bunaqa savol avvalambor o'rinli savol. Lekin kim agar qizini, xotinini, opachasini, singlisini, kelinini Turkiyaga jo'natayotgan bo'lsa, ham iltimos qilaman, ham shariat nomidan buyuraman. Yaxshi emas. Durust emas. Halol emas, unaqa qilmanglar, biz erkakmiz. Erkak kishi o'zini, ahli oilasini, o'ziga tegishli ayollarni o'zi boqa bilish kerak erkak kishi. Agar xotini ko'chada ishlab erini boqadigan bo'lsa, erkakni erkakman degani rost emas. Agar o'sha erkak bo'lsa, men erkak emasman. Boshqa jinsdanman. Xotinining orqasidan kun ko'rayotgan erkak erkak bo'lsa, agar men erkak jinsidan emasman. Islom or qiladi bunaqa narsadan. Yaxshi emas. Kim agar shu yo'lda ketayotgan bo'lsa, qaytarsin. Erkakga ish yo'q edi, ayollarga ish bor dedi. Nimaga ayollarga ish bor? Nima ish qiladi u? Erkak qila olmaydi degan nima ish qiladi? Bitta ish qiladi erkak qila olmaydi degan. Men ayollarni bir narsa demoqchi emasman. Prosta o'shalarning gapidan kelib chiqayotganman. O'zing borib ishla. Do'stlar, assalomu alaykum. Sizlarni yordam so'radim. Video qilishga majbur bo'ldim. Biz hozirda Rossiya davlatidamiz. Qizim Aminaxon kanikulga kelyapti, kelganiga bir oy bo'ldi. Bir oy kelgandan beri isitma kirib yotibdi. 10 kun davolandik, dediski barnisada o'zgarish bo'lmadi. Undan keyin Moskvaga Varoluskiy degan barnisasiga yotqizishdi hozir. O'pkasida suv bor deb tashxis qo'yishgan. İkincisi barok sertize deyip taşkısı koyuştu. Hazır da bolan istemez düşme yaptı da öyle yaz düşüp gitken kızlar oraya oturdu. Yeme yaptı, içme yaptı, yürüme yaptı. Doktorlar hazır. Operatize yaptı. Düşünün için bir ortam sonra mecbur bu. Kızım 15 yaşta, ben hazırda işleyemem.
sizlerden iltimos. Bolama kiratizler de veriler. Oliler de kirgenç. Dua kililer. Farzandım yakışmak gitişi. Genç farzandımı da özüm Rusya'da olduğundan beri yürenem. Kanikulga havalılaştırganı, çakırganı da kegenden beri yotup koydu keser bunu. Hozir shu tashxisi shu o'pkasida suv bor, operatsiya qilin. O'pkani operatsiya qilish kerak. Sizlardan iltimos, bolam operatsiyasiga yordam bering. Qo'linglardan kelgancha. Duo qilinglar. Farzandim yaxshi bo'lib ketishini. Minden kaytması Allah'tan kaytsın. Kırıptan ömürlerimiz var. Hazır biz yat geleceği pürlük. Künlük 11 minne tülev yatıp biz. Polisimiz yokluk için. Operasyon